Oh, ertalab maktab-ku. Voy, men kech qolyapman-ku. Hammasi bo'ldi. Kech qolyapman-ku. Qani ketdim? Men maktabga ketdim. Uchib borganim yaxshi. Oh, maktabimizga keldik va bizni Menga 64 ta matematika Hop, berdi. bugun aniqlamiz. Nima, sen nimaga kech qolib kelding? Uzr, ustoz. Ha, mayli, tez o'tir. O'zi endi boshlandi dars. Alisa, izlaya. Hop, endi boshlaymiz. Hamma kitob daftarini olib olsin. Oldim. Ustoz, joyimni almashtirsam bo'ladimi? Ha. Kitob olib keldinglarmi hammanglar? Ha, olib keldik. Va men kitobni olib keldim. Mana meni kitobim. Hop. Mana. Bo'lsam uramasdan. Hop, давай yozinglar. Bo'pti. Bugungi sanani. Bo'ldi, yozdim ustoz. Qani olib kel. O'zga men ochib oling. Bo'ldi. Telefon tashlagan. Bo'ldi. 5 yaxshi. Biz hali chiqib ketganimiz yo'q. Bugungi dars tugadi. Hammaga xayr. Xayr. Uy ishini qilinglar. Xo'p. Xayr ustoz. Kim bular? Qani ketdik va biz yo'q. Men o'ynab kulib parkur qursam ham, parkurda ham o'ynasam bo'ladi. Va meni jahlim chiqib ketyapti, chunki oldimda bitta harom turibdi. Gripperda, gripper. Oh, mazza-ku. Bu parkur emas, bu boshqa kayf.